Hojatxonalar omma uchun, ya'ni jamoat joylarida 17-asrlarda yo'q paydo bo'la boshlagan. Shunday kichik bo'lsa ham kerakli maskanlar hisoblangan hojatxonalar haqida turfa olam bugun sizning e'tiboringizga 7 ta qiziqarli faktni namoyish etadi. Fransiyada Qirol Lui 14-chi davrida Versal saroyida tasavvur qiling 250 ta yashirin bir kishilik kichik hojatxonalar mavjud bo'lgan. Aniqrog'i hojatxona idishi saroyning turli burchaklarida yashirib qo'yilgan. Tarixiy ma'lumotlarga qaraganda Qirol Lui 14-chi kechqurunlari turli bazmlardan qaytishda shulardan foydalangan. Ertalablari esa bu idishlarni maxsus tozalovchilar yig'ib chiqishgan. Ularga yaxshigina maosh ham tayinlangan. Arizona instituti tadqiqotchilarining aniqlashiga ko'ra, 1 kvadrat santimetr unitaz ichki qismi qopqog'ida 10 ta mikrob mavjud bo'lar ekan. Ofisdagi ish stolining 1 kvadrat santimetri o'zida esa 400 ta mikrobni ushlab turar ekan. Bu esa unitaz qopqog'idan ko'ra ofisda ko'proq zaharlanishga olib keladi. Birinchi hojatxona qog'ozi 1870-yilda ishlab chiqarilib, sotila boshlangan. Ammo oradan 30 yil o'tibgina, ya'ni 20-asrning boshidagina bu mahsulot sotuvda ommalashib ketgan. Britaniya shahzodasi Charles juda antika kolleksiyasi bilan ommani hayratga solgan. U unitazning ichki qopqog'ini kolleksiya qiladi. Britaniya parlamentidagi hojatxona qog'ozida juda qiziqarli so'zlar yozilgan. Eshitib ko'ring. Davlat mulki faqat qo'lingni art. Mashhur amerikalik pianinochi Liberace'ning uyidan pol tagida yashirincha o'rnatilgan, e'tibor bering, faqat oltin tangalardan quyib ishlangan unitaz topilgan. 1801-yilgacha Amerika Qo'shma Shtatlari prezidentining uyi hisoblangan oq uyda hojatxona faqat tashqarida bo'lgan. Prezident Thomas Jefferson davriga kelibgina oq uy ichkarisida faqat 2 ta hojatxona ishga tushirilgan.